Ko'p aytaman, yigitlar bor hozir pul topadi. Kitishda do'koni bor, sexlari bor, qiladi, bu qiladi. Maylada endi Alloh omadini bersin. Kechqurun kassani qiladi-da. Bir salafan so'kkan xot pulni somkaga savoladi-da. Uyga kelish bilan onasi qattasan deydi. Xotin qattasan. Ha, men mana uni tumshikiga olib kirib qo'y, qara bolalarga tegmasin deydi. Ota-onani oldiga quruq kiradi. Olib kir so'mkangdagi pulingni olib kir. Agar 100 so'm olsa, o'shandan bitimga tupurasan. Olib qo'yadimi? Qaroqchimi ular? Hozir qarab tur, onasi hushyor bo'l. Hozir so'mkamdan kirish bilan tapib bosamiz deydimi? Qara tan bervormagin, qo'ldan chiqarvormagin deydimi? Reja qilib o'tiradimi? Dada, ona, mana sizi duoyingiz bilan bugün işlerim yaxshi bo'ldi, savdoim yaxshi bo'ldi. Mana shu pullar sizniki. Sizlardan ortgandan keyin men ishlataman. Desa, jon-jon duvoravering, olmaydi. Xudo pulingga baraka bersin deydi. Bundan ham ko'paysin deydi. Mayli olib qo'ygan taqdirda ham, olib qo'ydi ham deylik. Yaxshi qildingiz, shu pulcha kerak edi oying kelamizga deb olib qo'ydi ham deylik. Mayli o'sha joyda 15 milliondir, 20 milliondir, mayli undan ko'proqdir. Agar siz niyatingizda xolis yaratganni rizosi uchun bergan bo'lsa, shuni oldiga qo'ygan bo'lsangiz, shuni olgan taqdirda ham Xudo taolo sizga 10 barobar beradi. 10 barobarni Xudo beradi. Hozir pul topayotgan yigitlar bor, alhamdulillah, pul rosa topyapti. Olib kiray desa, duo qiladigan ota yo'q, duo qiladigan ona yo'q. O xotiningga keyin ham ulgurasan berishga, otangdan keyin ham beraverasan, onangdan keyin ham beraverasan. Lekin bugun ular bormi? Xotiningni qo'liga pul tutqizma, otang bilan onangni oldiga olib kir. Duosini ol. O'sha barakat to'ldirib yuboradi seni. Ikkita do'koningni to'rtta qilib yuboradi, to'rttasini oltita qilib yuboradi. Faqat shu duo bilan ko'karasan. Shu duo bilan bir nimalik bo'lasan. Chunki seni odam qilgan shular, seni pul toporman qilgan shular. Tug'ilganingda bitta tursiymaykan ham yo'q edi, seni kiydirgan, yedirgan, ichirgan shular. Endi bugun odam bo'lib qolding, pul topadigan. Shular qildi. Mana odam qilgan mashularni oldiga qo'y. Olmaydi, birodar.